Zimane jarimalar kelyapti. Bizga tez yordam ko'rsatish. Tez yordam haydovchilari jarimaga tortilmoqda. Ular video murojaat bilan chiqdi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Toshkentda tez yordam haydovchilari qoida buzarliklar uchun jarima qog'ozlari kelayotganligi sabab video murojaat bilan chiqdi. Chaqiruv bo'yicha harakatlanayotgan vaqtimizda tezlikni oshirish, palasani bosish, qizil chiroqda o'tib ketganlik uchun jarima qog'ozlari kelyapti. Jarimalarning summasi katta. Bularga bizning oyligimiz ham yetmaydi. Jarimalar harakatimizni cheklab qo'yib, nahotki kimningdir hayotini saqlab qolish maqsadida yo'ldagi tirbandlik va noqulay ob-havoga qaramasdan harakatlanayotgan ushbu insonlarga jarima to'lash zarur bo'lsa, shu o'rinda yana bir narsaga e'tiboringizni qaratamiz. Yo'l harakati xavfsizligi xizmatiga ko'ra, tez tibbiy yordam avtomobilining haydovchisi yo'l harakati qoidalarining 25-bandi asosida belgilangan tartibda ayrim qoidalarning talablaridan chetga chiqishi mumkin. Qayd etilishicha holat batafsil o'rganilmoqda. Natijasi bo'yicha qo'shimcha ma'lumotlar beriladi. Eng so'nggi va ishonchli ma'lumotlardan xabardor bo'lish uchun kanalimizni kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling. Toshkent shahrida mana tez yordam haydovchilari qo'llarimizga mana jarimalar kelyapti. Bizga tez yordam ko'rsatish va anaqasiga imkoniyatini cheklab qo'yishyapti. Mana svetofor tezlik balasa jarimalar kichkina summa emas. Buni to'la olmaymiz, bizani oyligimiz ham bunga ko'tarmaydi. Shuning uchun o'z vaqtida yetib bora olmasak, harakat qilamiz hamma. Chiroyli xizmat ko'rsatishga o'z vaqtida yetib borib, tez yordam ko'rishga harakat qilamiz, lekin mana shu jarimalar bizani harakatimizni cheklab qo'yibdi. Agarda kechib qolsak, har xil nima deydi? Gap-so'z qilmasliklarini iltimos qilamiz. Shuning uchun o'z vaqtida yetib bora olmasak, har xil gap-so'zlar qilmaslikni iltimos qilamiz, deyiladi video murojaatda.